Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan Sport platformasida oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida Prezident Olimpiadasi musobaqasiga ishtirok etish uchun sport tadbirlari axborot tizimida musobaqa yaratish va yaratilgan musobaqaga ishtirokchilarni qo'shish va ularni natijasini kirish bo'yicha video qo'llanmani ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi navbatda Sport platformasida sport tadbirlari axborot tizimiga kirib olamiz. Unda hujjatlar bo'limida musobaqa oynasini ochamiz. Ochganimizda bizda hozir test ko'rinishda musobaqa yaratilgan, yana bitta musobaqa yaratamiz, bunga e'tibor bermaysiz. Demak, bosqichli musobaqa. Sport turini tanlaymiz, basketbol. Ya'ni basketbol guruh yaratib olganimiz uchun o'sha basketbol 3x3 sport tanladik, chunki basketbol 3x3 olimpiya cho'qqilarida dasturga kiritilgan, musobaqa dasturlariga kiritilgan. Demak, sport muassasasi tadbirlari, Yangi O'zbekiston talabalar olimpiya cho'qqilari birinchi bosqich. Demak, ma'lumotlarni tanladik. Musobaqa nomi o'zi avtomatik ko'rishda shakllandi. Musobaqa boshlanish sanasi va tugash sanasi. Tugash sanasiga e'tibor bersak, 1-2 oy oldinga o'tib ketgan bo'ladi. Kalendardan sanani to'g'rilab olamiz. Reja grafikda qaysi sana ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha bo'yicha o'zingiz yaratib olasiz. Demak, saqlaymiz. Hujjatimiz saqlandi. Musobaqani o'tkazish joyi. Musobaqamiz qayerda bo'lib o'tsa, o'sha joyni kiritishimiz kerak. Termiz shahar. Muassasa tashkiloti nomini yozsangiz chiqib keladi. Demak, pedagogik institut Ziyo sport klubi. Demak, manzil Termiz shahar, Navoiy, Tinchuy, misol uchun. Inshoot, sport zal. Saqlaymiz. Bu oynaga ma'lumotlarimiz kiritib bo'lindi. Keyingisi sport dastur, ya'ni sportchilar qaysi dastur asosida musobaqada ishtirok etadi. Ya'ni erkaklar jamoaviy dasturda saqlaymiz. Endi ayollarni ham xuddi shunaqa tartib saqlaymiz. Ayollar jamoaviy saqlaymiz. Hakamlar hay'ati soni, ya'ni bu joyda hakamlar hay'atini tarkibini kiritishimiz kerak. Demak, bosh hakam 1 nafar, kotib, bu majburiy maydon hisoblanadi kotib. Agar kotib kiritilmagan bo'lsa, natijani kiritish imkoniyati bo'lmaydi. Demak, hakam 5 dona hakam majburiy faoliyat mavjud. Demak, saqlaymiz, saqlandi. Keyingi oyda qatnashuvchi tashkilotlar. Faqat o'z tashkilotingiz qatnashayotganligi sababli bu oynaga ma'lumot kiritish shart emas. Keyingisiga o'tamiz. Qatnashuvchilarga talablar, ya'ni ishtirokchilar qaysi yosh oralig'ida qatnashishi mumkin, o'shalarni kiritishimiz kerak. Demak, erkaklar bitta dasturda deylik 17 yoshdan 25 yoshgacha, bu kattalar yosh toifasiga to'g'ri keladi. Keyingisi xuddi shu tartibda ayollar bitta dasturda 17 yoshdan 25 yoshgacha. Endi bu o'zi nizom talablaridan kelib chiqib, necha yosh ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha bo'yicha ma'lumotlarni kiritasiz. Demak, saqlaymiz. Saqlandi. Tasdiqlab qo'yamiz. Hakamlar hay'ati tarkibi. Hakamlar hay'ati tarkibida bu yoqda eng muhimi, asosiysi kotib majburiy hisoblanadi. Ya'ni musobaqada agar siz hakam kiritmasangiz ham kotib kiritishingiz shart. Agar kotib kiritilmagan bo'lsa, tizimga g'olib va sovrindorlar natijasini kiritish imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun biz bitta kotibni kiritib oldik. Siz agar hakam bo'ladigan bo'lsa, hakamlarni kiritib olsangiz bo'ladi. Demak, oxirgi maydon diplomlar soni. Ya'ni diplomlar sonini kiritamiz. Basketbol sport turida 3 nafar maydonda, 1 nafar zaxirada o'yinchi bo'lsa, 4 nafar, 4 ta o'g'il, 4 ta qiz uchun 8 ta diplom, 8 ta 1, 8 ta 2, 8 ta 3 diplom kiritamiz. Saqlaymiz. Demak, saqlandi. Orqaga qaytamiz. Demak, hujjatimiz yaratildi. Yaratilgandan so'ng uni tasdiqlaymiz. E'tibor bering, tasdiqlagandan so'ng yana kiramiz. Yuborish tugmasi bor. Yuborish tugmasi bosilib, tasdiqlab qo'yamiz. Bo'ldi, musobaqamiz yaratib bo'lindi. Endi musobaqaga ishtirokchilarni qo'shishimiz kerak. Buning uchun yana 3 ta nuqtaga bosamiz. Shu yerda sportchi qo'shish oynasi bor. Sportchi qo'shish oynasi plyusni bosamiz hamda plyus belgisi orqali sportchilarni qo'shishni boshlaymiz. Shu joyda bitta alohida eslatma: sportchilarni olimpiya cho'qqilarida ishtirok ettirish uchun yagona talab sportchi amaldagi o'sha klubning amaldagi mavjud guruhida sportchi statusida o'tirishi shart. Ya'ni bola foydalanuvchi ma'lumot kiritib qo'yganingiz bilan, agar siz bolani guruhga qo'shmagan bo'lsangiz, siz uni olimpiya cho'qqilariga ishtirokchi sifatida kiritish imkoniyatingiz bo'lmaydi. Shu sababli albatta bolani birinchi navbatda guruhga qabul qilish kerak. Undan so'ng olimpiya cho'qqilariga ishtirokchi sifatida kiritishingiz mumkin. Mana bizda
Esingizda bo'lsa, bundan oldingi videoda ikkita sportchini guruhga qo'shgandik, o'sha ikkita sportchi chiqib turibdi. Demak, Choriyeva O'rolbek tanladik. Dasturni tanlaymiz. Jamoaviy erkaklar va yosh toifasidan erkaklar 17-25 tanladik. Saqlaymiz. Keyingisi yana dasturni tanlaymiz. Erkaklar saqlash. Demak, saqlash. Ma'lumotlarimiz saqlandi. Endi orqaga qaytamiz. Demak, e'tibor bergan bo'lsak, sportchini ishtirokchilarni qo'shib oldik. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Kiritgan ma'lumotlar, sportchilar ro'yxati. Mana sportchilar ro'yxatida ikkita sportchimiz bor. Yana shu tartibda qolgan sportchilarni ham qo'shib ketishimiz mumkin. Endi sportchi natijalarini kiritish ikki xil tartibda sportchi natijalarini kiritsa bo'ladi. Birinchisi, shu joyning o'zida natijani kiritish oynasi kirgan holatda plus tugmasi orqali sportchi natijalar kiritiladi. Ya'ni asosiy sportchi ro'yxati, ya'ni biz ikkita sportchi bor edi. Mana Choriy Mirjalol g'olib bo'ldi deb hisoblaymiz. Bolani tanlanadi. Sport dasturi tanlanadi. Jamoaviy o'lchov birligiga ball qo'yamiz. Misol uchun, agar dzyudo bo'lsa kilogramm, deylik, og'ir atletika bo'lsa kilogramm, yengil atletika bo'lsa yugurishda sekund, minut bo'lishi mumkin. O'sha sport turini dasturidan, holatdan kelib chiqib, misol uchun biz bunga ball qo'yamiz. Yosh toifasi erkaklar 17-25 olgan o'rni birinchi o'rin deymiz va bu joyda avtomatik diplom raqamlari chiqadi. Ya'ni raqamlashtirish va sertifikatlash markazi tomonidan biz 8 ta birinchi o'rin, 8 ta 2, 8 ta 3-chi o'rin deb musobaqa yaratganmiz. Biz yaratgan musobaqamizga asosan adminlar tomonidan bizga diplomlar generatsiya qilib beriladi. Elektron diplomlar, o'sha unikal raqamlangan diplomlar, o'sha raqamlar mana ushbu oynada chiqadi. Chiqqanda misol uchun 4.01, 001, 0002 va hokazo tartibda bo'ladi misol uchun. O'shani kerakli raqamni tanlab saqlash orqali sportchining natijalari kiritib ketiladi. Qisqacha videomiz xuddi shu tartibda ishlarni davom ettirishingiz mumkin. Hammaga rahmat.